Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar hamda tumanimiz fuqarolari. Men Sharxon tuman ichki ishlar bo'lim boshlig'i Islom Fazbek Rustamjonovich, Sharxon tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan mutasaddi mas'ul idoralar hamda boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, huzurlar profilaktikasi hamda ko'chalarda, jamoat joylarida jinoyatchilik hamda fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Sharxon tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinganda muhtaram prezidentimizning ichki ishlar organlari oldiga qo'ygan vazifalardan kelib chiqib 2021 yil 29 noyabr kuniga O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasi talablari asosida jinoyatchilikka murosasiz kurashish, fuqarobay, mahallabay, xonadonbay hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida ishlar olib borilmoqda. 2022 yilning 5 oy davomida tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari sa'y-harakatlari hamda tuman tashkilotlari bilan hamkorlikda bir qator ishlar amalga oshirilgan. Lekin shunga qaramasdan tumanimiz hududida 5 oy davomida 197 ta jinoyat sodir etilgan bo'lib, shularni toifalarga bo'ladigan bo'lsak, shundan 80 tasi, ya'ni 46% ichki ishlar organlari tomonidan olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida, ya'ni aniqlangan jinoyatlar toifasiga kirishligi. Bularga misol qilib, diniy ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlar 13 ta, giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlar 5 ta, qimorxona tashkil qilish jinoyati 1 ta, qo'shmachilik bilan bog'liq jinoyatlarimiz 1 ta, ma'muriy nazorat qoidalarini buzganlik uchun 3 ta jinoyat, qalbaki pul yoki qimmatbaho qog'oz yasash va o'tkazish jinoyati 1 ta, valyuta qimmatligini qonunga xilof ravishda olish 2 ta, mablag'larni noqonuniy o'zlashtirish bilan bog'liq 16 ta, hujjatlarni qalbakilashtirish bilan bog'liq 13 ta hamda poraxo'rlik bilan bog'liq 8 ta jinoyatlar qayd qilingan. O'tgan davrda jinoyat ko'chasiga adashib kirib qolgan 121 nafar shaxslarning 42 nafari ijtimoiy foydali mehnatga jalb etilmaganliklar, 17 nafari ayollar, 44 nafari yoshlar, 16 nafari hech qayerda o'qimay ishlamay yurgan shaxslar, 11 nafari muqaddam jinoyat sodir etib sudlangan shaxslar tashkil etadi. Shu bilan bir qatorda ta'kidlab o'tish lozimki, tumanimizda jinoyat sodir etganlarning 92 nafari bevosita tumanda doimiy yashovchi fuqarolar, qolgan 29 nafari esa boshqa viloyatlarning qo'shni tumanlardan kelgan fuqarolar tashkil etadi. Hurmatli hamyurtlar, albatta Sharxon tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tgan 5 oy davomida sodir etilgan jinoyatlarning turlari bo'yicha tahlil qilinganda qotillik, og'ir tan jarohat yetkazish, firibgarlik, o'g'irlik kabi jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish ishlari samaradorlik oshirish yuzasidan keng jamoatchilik bilan hamkorlikda kompleks chora-tadbirlar belgilanib, ishlar amalga oshirilmoqda. Bunda alohida e'tibor fuqarobay, mahallabay, xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari xususida ish tashkil etilishiga qaratilgan. Shu o'rinda barcha hamyurtlarimizni huquqbuzarlik va jinoyatchilikka keskin murosasi bo'lishlarini doim o'zining mol-mulki, qimmatbaho buyumlari hamda pul mablag'lariga ehtiyot bo'lishlari, sergaklik va ogohlik qo'ldan boy bermasliklarini, turli xil jinoiy unsurlarni, firibgarlarni tuzog'iga ilinmasliklarini so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.